Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari, musofirda yurgan aka ukalar, qadrli obunachilar. Mana bugun yana bir chiroyli darvozamizni Farg'ona viloyati Bag'dod tumani Mirzaobod qishlog'iga olib kelib o'rnatdik. Mana ko'rishlaring mumkin, juda chiroyli, juda ideal holatda o'rnadi bu darvozamiz. Ikki qavatli darvozamiz 1 kvadrat metri 1 200 000 so'mdan olib kelib o'rnatildi. Darvozamiz eniga 3,35, bo'yiga 3,25 razmerga o'rnati. Общий summasi 13 million so'mga olib kelib o'rnatildi. Darvozamizni materiallari bilan tanishtirib o'tsak, стойка lari 12ga 5 швеллер bo'ldi, ikkovi yoni tagi швеллер bo'ldi, listlari ikkilik listda bo'ldi, неженка lari qora неженка dan foydalanildi. Mana ko'rishlaring mumkin, juda chiroyli holatda o'rnadi darvozamiz. Taglari ham швеллер, замок lari har doim o'rnatadigan зубр замок, yaxshi xizmat qiladi. Xudo xohlasa, orqa holatlarini ko'rsatib o'tsak, mana orqa holatlari, orqalari ham tekis, juda chiroyli, juda ideal holatda o'rnadi. Mana ko'rishlaring mumkin, kalitlari beshtalik kalitdan. Hurmatli aka ukalar, kimga shunday darvozalar kerak bo'lsa, ekranimiz pastki qismiga nomerimizni qo'yib qo'yamiz, bemalol murojaat qilishlaring mumkin. O'zbekiston bo'ylab доставка, установка mavjud. Xudo xohlasa, kanalimizni kuzatib borsalaring, keyingi videolarda ham краска dan oldingi краска sepish jarayonlarini qo'yib borishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa, doim kuzatib boringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.